Yani gruptakiler kır olma yap bu şekilde. Yani Meskerde güler kral mı yaptım? Ya kanka rakı savallı başlap durarak var mı sen? Ha, ben mal al, ben mal al. Tane ismini ihtiyar insanı mı? Ha. Siz bile yazışman duramız ki. Elbette. Can kanka birinci savalım. Yani kagarlar kırgınç saval bir yaptıray. Ha. Profesör Samuel Huntington diye adamın kitaplarını okuyan siz. Hı. Şu adamın bir şamşul eseri boğan eken sivilizasyalar yani tarakkiyatlar toplaşıyor degen. Bana şu eserde İslam medeniyeti şarktaki Müslüman memleketlerinin katta kısmında demokratiyanı ornatılışı ki cüde katta tosuk en katta şu ilacı yokluğu ki asası amıldı yazgen eken. Yani Afganistan, Irak, İran, Libya, Mısır ve başka devletlerdeki yani Müslüman devletlerdeki halatlar bile şu kıyaslayken bana şu nüme kendi fikir bildiriz. Şu fikirde can var mı ya ya ki bu fantaziya mı şu? Rahmet aldığımdan. Endi bilasizmi, bu biroz oldingi vaqtlar nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, jon bor edi. Ammo bugun zamon juda ham yuksalib, rivojlanib ketgan bir paytda o'sha ilgaricha radikal qarashga ega bo'lgan dindorlar ham bugun endi har holda baribir qaysi ma'nolardadir zamon bilan hisoblashishga majbur qolyaptilar va tan olyaptilarki, o'sha zamonga ham hamohang odim tashlashimiz kerak deb. Mana shu nuqtai nazardan biroz bo'lsa ham oldinga hozir siljish bor. Masalan, Turkiyani olib qarang mana. Turkiyada butun o'sha haligi diniy jamoalarning orasidan chiqqan dindorlar hokimiyatga keldilar, saylovda demokratik yo'l bilan g'olib keldilar va bugun mana 20 yildan ortiq boshqarayaptilar. Ya'ni demokratiya bilan birga islom yonma-yon mumkin ekan. Mana shuni mana Turkiya misolida ko'rib turibmiz yoki deylik Indoneziya misolida yoki boshqa yana bir qancha misollarda ko'rish mumkin shuni. Ya'ni bugunga kelib endi mumkin. Masalan, demokratiyani ham oldin yo bor yo yo'q deb qarashgan. Majjada demokratiya yo bo'ladi yo yo'q. Ya'ni bu ozodlik. Ozodlik yo bo'ladi yo yo'q degan bir nuqtai nazar bilan qarashgan. Ammo bugunga kelib tushunildiki, yo'q, demokratiya ham o'sha yashayotgan xalqning xohish irodalaridan kelib chiqadigan bir tuzum. Faqat u xalqning, o'sha ko'pchilikning irodasidan kelib chiqadigan bir tuzum. Mana shunday bo'lgandan keyin har ikki tomon ham oldinga qadam tashlasa, yonma-yon yashab ketish mumkin. Ya'ni mutlaq islom buni yo'lini yopadi degan gapga shaxsan men qo'shilmayman. Aksincha, demokratiyani yo'lini ko'proq to'sadiganlar bular o'g'rilar, poraxo'rlar, korrupsiyaga botganlar va yakka hokimlik ishqibozlari bo'lganlar. Mana shular ko'proq demokratiyani nimasi haligi yo'lini to'sadigan odamlar islom bilan kelishishi mumkin. Jahongir aka, uzr ming bor, boshlanishda ko'p muammo bo'lgani uchun man kanalingizga ketib qolgandim. Aslida bunday tartibda boshlamas edik. Hozir man zapisni bosib qo'ydim. Avvalambor uzr mendan. Yo'q, siz tamam tushundik biz buni, chunki birinchi marta ovozli chatda ishtirok etishingiz deb hisobladik. Bizni tushungan hammaga ham rahmat. Jahongir aka, taklifimizni qabul qilib kelganingiz uchun sizga avvalambor katta rahmat. Sog' bo'linglar. Birinchi, manimcha, ovozli savol bergisi kelganlar birinchi berib borsa-da, keyin chatda yozilgan savollarga o'tsak, maqsadga muvofiq bo'lsa kerak. Bemalol. Shuning uchun kimda hozir ovozli savol bo'lsa, bemalol berishlaring mumkin. Assalomu alaykum, Jahongir aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Rahmat, rahmat, Xudoga shukr. Meni savolim yuqorida bor edi, hozir shuni o'qib beraman. Xo'sh, savol: O'zbekistonning mustaqillikka erishishi ulkan yutuqmidi yoki qayg'uli fojiami? Endi tarixiy nuqtai nazardan qaraladigan bo'lsa, bu ulkan yutuq.
Çünkü uzak yıllar devamında mana şimdi bir devletke ega bo'lishimiz orzu bo'lib kelgan. Mana shu 70 yil davomida ham juda ko'pchilikni orzusi edi. Mana chetda yurganlarni biz ko'rdik, gaplashdik Turkiyada, Afg'onistonda, Hindistonda, Amerikada, Saudiya Arabistonida yurgan qancha o'zbeklar ham buni orzu qilganlar, lekin bugun dunyo xaritasida o'zbekning nomi bilan bir mamlakat paydo bo'lishi bu nihoyatda ulkan yutuq. Buni hiç zarracha bunga shubha qilmaslik kerak. Chunki bir millat mana shunday o'z mamlakati bo'lsagina u yuksaladi, uning hamma huquqlari, haqlari, hammasini himoya qilishi mumkin. Endi siz tabiiy savolingizda aytishingiz mumkin, balki u SSR paytida yaxshiroq edi-da, keyin yomonroq bo'ldi-ku degan narsani ko'plar aytadi. Ama Ammo lekin şimdi tushuntirmayman uni, ammo lekin başka aralıkmaytırsın. SSR paytida yaxshi edi deyilgan narsa aslida o'sha mustamlaka paytida, ya'ni kul tarzida yashashimiz yaxshi edi degan narsaga keladi. Ammo lekin o'sha paytni ham past balanını bilmaganlar, o'sha paytni tarixini bilmaganlar, voqealarni kuzatmaganlar bugun o'sha payt yaxshi edi deyishadi. Chunki u paytda ham faqat hamma narsa televideniye orqali eshitilardi, gazeta orqali o'qilar edi. Qolgan narsalar aytilmas edi, ko'p odam bilmas edi. O'sha paytda ham masalan ko'p odamlar ko'rpani tagida yashirib ozodlikni tinglagan, Amerika ovozini tinglagan, BBC'ni tinglagan, mana shunaqa qilib haqiqatni bilib olishgan. Agar masalan men o'zim o'sha davrda yashaganman, solishtiradigan bo'lsangiz, u davr bugungi davr bilan siyosiy nuqtai nazardan boshqa nuqtai nazarlardan katta farq qiladi. Totalitar haligi bir ideologiyaga, ya'ni asoslangan bir rejim edi bu. Ammo keyin mustaqil bo'ldik. Bu endi o'zimizga bog'liq. Bu yerdagi muammolar o'zimizni rahbarlardan kelib chiqdi va bizni xalqimizni talab qilish haqqini asrlar davomida hech qachon qo'llanmaganidan kelib chiqdi. Mana endi hozirga kelib deylik, mana texnologiya rivojlandi, Karimov davri o'tib bo'ldi, Mirziyoyev davrini mana 5 yili o'tdi, odamlar endi tushuna boshlashdiki, bizning ham ovozimiz bor ekan-ku degan narsaga keldik. Ammo kelgusida ma'lum bir shu hozir yo'qotish bo'ldi o'rtada. 30 yilda yo'qotdik biz. Ama kelajakda baribir bizi nevaralar, evaralar, chevaralar deysizmi? Bir kun kelib baribir yaxshi yashashadi va o'shanda mana shunday savolni shu tarzda qo'yishmaydi. O'shanda aytishadiki, Xudoga ming qatra shukurki o'sha paytda biz mustaqil bo'lgan ekanmiz degan tarzda qo'yishadi savolni. Shu. Rahmat javob uchun. Shahboz, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum Jahongir aka. Va alaykum Meni assalom. shundan iboratki, hozirgi ochilayotgan mana yangi partiyalar, muxolif partiya deymizmi? Qidirnazar Allaqulov yoki yana kimlardir partiyalar ochishga harakat qilyapti. Bunun foydasi bormi O'zbekiston uchun kelajakda yoki yaqin kelajakda? Rahmat. Yashang. Juda ham foydasi bor. Mana boyagi so'zimni tugatdimku, o'sha kelajakda yana ham yaxshi bo'ladi. Bugun odamlarimiz uyg'onyapti deganim mana shunda. Qachonki jamiyatda xalqning uyg'onish o'sha potensialini bir deylik darajalarga qo'yib o'rganaman desangiz, uning boshlanish nuqtasi partiyalar tuzishdan bo'ladi. Faqat mana shu partiyalar tuzish bu siyosiy mas'uliyatni yelkamga olaman degan narsa. Demakki, inson mana shu yerda chuqur tushunib yetib, o'zini, kimligini, fitratini, o'tmishini, kelajagini hammasini idrok etib, mas'uliyatni bo'yniga olyaptimi? Mana shu uning uyg'ongani bo'ladi. Aks taqdirda boyagi gap bo'lib qolaveradi, shoirlar yozaveradi, uyg'on uyg'on xalqim deb, xalq uyg'onmay mudrab yuraveradi. Bugun siyosiy partiyalar mana tuzilyaptimi? Agar deylik 15 yil oldin, 20 yil oldin bo'lsa,
Bugungi darajada faollikni ko'rarmidingiz? Yo'q. O'sha odamlar yetishdi. Masalan, SSRning oxirgi yillarida qayta qurish oshkoralik davri bo'ldi. Mana shu davrdan keyin juda ham siyosat faollashib ketdi. Hozir ham masalan deylik, agar shu hozir mayli ozgina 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 bo'layotgan o'zgarishlar shunday davom etib turganda ham uzoq muddatda bari yaxshilikka olib keladi. Ammo lekin bugun shu o'zgarishlarni tezroq qilish imkoniyatlari bor. Buning uchun mana shu partiyalarni qo'llab-quvvatlash kerak. Xalqning imkoniyati bugun o'zi bilan yuzma-yuz turibdi. Mana shu imkoniyatni ishga solib, hokimiyatga egalik qilishi mumkin. Bu esa o'sha partiyalar bilan bo'ladi. Ya'ni kelajakda baribir mamlakatni boshqaradigan partiyalar bo'ladi. Bir yakka hokimlik chekinadi. Hozir endi yakka hokimlik bir kulminatsiyasiga kelgan davr dunyoda, lekin vaqti keladi-da, u ham chekinadi u. Mana shunday paytda siyosiy partiyalar faol bo'ladi va ularni ichida agar o'z millatini, xalqini, kelajagini, yaxshilikni o'ylayotgan odamlar qancha ko'p bo'lsa, mamlakat shuncha yaxshi bo'ladi. Bu qadar. Sağ Hozir sizni kanalingizda ovozli chat yonib qolib ketibdi. Hozir mana shu guruhni ssilkasini istasangiz, u chatga berishingiz mumkin yoki bo'lmasa u chatni yopib kelsangiz, chunki bu yerda hamma 7 ta chat kutib turibdi. ol. Ha, okey, xo'p. Meni kanalimda. Ha, o'zingiz kanalingiz chatni yopsangiz. Xo'p. Nozim savol bermoqchi edim sizga. Xonim, biz ne istiyorsunuz? Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Selamünaleyküm. Yaşasınız. Rahmet. Ana Benim ulardan. sorum şundan ibaret idi ki, Aha. mesela hazır siz görüp durun yani Özbekistan hükümetine taşkı ve içki siyaseti de böyle yotken kemşilikler. Nelerden ibaret böyle? Birinciden Karimov rejimi paytida O'zbekistonda tashqi siyosatda deylik bir haligi doimiy bir doktrina holidagi siyosatning asosi yaratilmadi. Ya'ni voqealarga qarab, hodisalarga qarab, Moskvaning xohishiga qarab yoki jilmayishiga qarab shunaqangi siyosat qilinib kelindi va tashqi siyosatda bugun ham mana shu narsa davom etyapti. Ya'ni hali O'zbekiston mustaqil tashqi siyosat yurg'izish darajasiga ko'tarilgan emas. Agar ko'tarilganda edi, masalan, bemalol Xitoydagi Uyg'urlarga bo'lgan masalani ochiq ochiq ayta olardi. Deylik, Yevropadagi bir kichkina mamlakat, 6-7 millionli mamlakatlar ochiq aytayapti. Shuni noto'g'ri shunday deb. Ularga nisbatan masalan Xitoy hech narsa qilayotgani yo'q. Xitoy tushunyaptiki, ularning o'zini mana shunday mustaqil tashqi siyosati bor, o'z pozitsiyasini aytadi doim va bu oddiy hol degan. Bizda unday emas, bizda shuning uchun ham ularning ham talablari ham boshqacha bo'ladi. Ha, bulardan deydi, biz pul beryapmiz, qarz beryapmiz, boshqa qilyapmiz, uqilyapmiz, bulardan boshqacha talab qilishimiz kerak deydi. Bizniki ham mana shunga yuraveradi. Ya'ni oddiy dehqoncha qilib aytganda O'zbekistonning tashqi siyosati oshning atrofiga qurilgan. Ya'ni bir o'tirib osh yeb turib kelishib ketiladi. Tamom mana shunaqa. Ammo lekin boyagiday to'yning atrofiga qurilmagan. To'yda hammaga aytasiz, ochiq ochiq hammani taklif qilasiz, boshqa bo'ladi. Mana shunday bu yerda bir yopiq holatda ochiq bir men ko'rmayapman biror masalada. Hozir faqat va faqat juda ham xursand bo'ladigan hol mana shu g'azo masalasida nima bo'lganda ham mayli, u men uni kamsitmayman. Hozirgi shu g'azoni shu paytgacha bo'lgan holatini saqlab qolaylik, tinchlik bo'lsin degan bir bayonot berdi O'zbekiston. Mana shu favqulodda yangilik. Bu ham endi Turkiya prezidentining bosimi bilan bo'ldi, lekin farqi yo'q. Har holda kichkina bo'lsa ham oldinga qadam. Ammo lekin biz kelgusida o'sha jiddiy bir mustaqil tashqi siyosatni kutib qolamiz. Rahmat javob uchun. Shunday savol kelgan.
Nega Yahudi İsrail üçün Qarb davlatları har doim sukut saqlaydi? O'zbekiston haqida Rossiya Jirinovskiy diskriminatsion fikr bildirganda o'zbekistonlik milliarder Alisher Usmonov ham jim. Nega otarcha gapirganda butun dunyo yahudiylari otarchani og'zini yopishga harakat qilyapti? Bularning Amerika siyosatiga ta'siri qanday degan savol ketdi. Endi bilasizmi, bu bizda shunday, masalan, bitta men Amerika'da yashab turib gapirsam hozir hamma bu Amerika'nın siyosati deb qabul qiladi. Mana shu bizda juda ham katta nuqson. Amerika'da juda ham ko'p hali jamiyatlar, juda ham ko'p qarashlar bor. Ba'zan shu Isroil lobbisi nihoyatda kuchli, yahudiylar lobbisi kuchli. Bular ta'sirini o'tkaza biladi bu yerda. Ammo lekin shunga qaramasdan hozir musulmonlarning ham lobbilari kuchli bo'lyapti. Bu yerda yashagan musulmonlar ham sekin-sekin siyosatni tushunib, ta'sirini o'tkazyaptilar. Masalan, kecha 25 ta senator prezidentga bayonot berdi o'zining partiyasidan. Nima uchun keskin chora ko'rmayapsan urushni to'xtatish uchun degan masalani ja qattiq qilib qo'yishdi o'zini partiyasidan. Ya'ni xalqning ham ma'lum qismi, hatto shu yerda yashagan yahudiylarning ma'lum qismi ham İsrail'e karşı çıkıp bir yerde namayışlar kılıştı. Bana şimdi olganda bu narsani umman hammasini g'arbga yoki deylik Amerika'ga ham bog'lab bo'lmaydi. Bu voqealardan ko'proq biz o'zimiz musulmon dunyosi ham jiddiy-jiddiy xulosalar chiqarib olishi kerak. Tarixini bilish kerak, tarixini o'rganish kerak va xulosa chiqarib olish kerak. Ya'ni biz hozir bugun to'xtat urushdi deb baqirganimiz bilan ular to'xtatmaydi yoki sen ablaq deganingiz bilan bir tomon ablaq bo'lmaydi, sen yo'qol deganingizda ikkinchi tomon yo'qolib ketmaydi. Mana shunday paytda juda jiddiy bir nimalar qilish kerak. Ya'ni Amerika sizning orqangizda turishi uchun siz ham Amerika bilan hech bo'lmaganda rejimingiz bitta bo'lishi kerak. Siyosatingiz bir yo'lda bo'lishi kerak. Masalan, biz Amerikaga kelgan paytlarimizda bu Yugoslaviyada juda ko'p haligi o'zaro urushlar boshlanib ketgan edi. Bir necha jabhada urushlar bo'layotgan edi. Shunda bu serblar Bosniyada musulmonlarni qirg'in barot qildi. Ana o'sha paytda Amerikada musulmonlar bilan nasroniylar bir yaqin edi. U paytlarda hali yahudiylarga Amerikani hukumatida ishlashga izin yo'q edi. Shunaqangi bu yerda ilgari bir qarash bo'lgan, yahudiylarni ishga olishmagan. Ana endi o'shanda Amerika borib serblarni, ya'ni ular o'zlarini dinidan qattiq bombardimon qilgan musulmonlarni himoya qilib. Ammo lekin keyinchalik bu narsa teskarisiga bo'lib ketdi, ya'ni o'zimizdan chiqqan boyagi ba'zi bir guruhlar, boshqalar hujum qiladi. Ammo lekin bu hujumni bular o'zi uyushtirdi deb aytadi. Bularni o'zini uyushtirishini yo uyushtirmasligini tushunish uchun Amerikada eng kamida 20 yil yashab ko'rishingiz kerak. O'shanda bilasiz. Masalan, men hozir bilaman, Amerika bir narsa uyushtira olmaydi ichkarida. Masalan, O'zbekistonda deylik, yo Qozog'istonda, yo Qirg'izistonda prezident telefon qilib, xavfsizlik xizmatlariga falon-falon ishni qil deb ayta oladi. Amerikada ayta olmaydi. Hatta bosh prokurorga ayta olmaydi prezident shunday shunday qilasan. Sababi bu yer ikki partiyalik. Qarib 50% odam u partiyada, 50% odam bu partiyada. Demakki, butun hukumatni ichida ham hamma joyda bular bir-birini kamchiligini qidiradi. Qaniki shunday qilib qo'ysa deydi. Qaniki mana shu yerda bir xato qilsa, ki biz uni ag'darsak va o'zimiz olsak hokimiyatni degan bir narsa bor. Mana shuni tushunib yetishimiz kerak va asrlar davomida endi ikki tomon bir-birini yomonlash uchun qattiq haligi nima olib borgan bu ideologik kurash. Mana shu narsa davom etyapti endi. Bugunga kelib endi baribir bir to'g'ri xulosalar chiqarib olish kerak. Agar to'g'ri xulosa chiqarib olmasa, yana bu narsa davom etaveradi. Jabr o'sha yerda o'layotgan bechoralarga, minglab son sanoqsiz o'layotganlarga jabr bo'ladi. Shuning uchun ham bu yerda eng birinchi mas'uliyat
din peshvolariga tushadi. Ular dunyo bo'yichami bir xalqaro konferensiyami boshqami chaqirib, avvalo bir yo'lni belgilab olish kerak. Nima qilamiz? Isroil baribir yo'q bo'lib ketmaydi. Tuzildi. O'sha 47-yilda deylik, Falastin davlatini ham tuzamiz deganda yo'q deyildi. Tuzish kerak edi o'sha paytda. Katta bir davlat bo'lsa, bugun ortiqcha yerlarni bemalol o'zi bosib olardi. Ammo lekin shu narsa bo'lmadi. Biz tarixga keyin 1800-yilgacha boramiz. Lekin yahudiylar aytadiki, biz asrimizdan, ya'ni bu meloddan asrimiz deyman. Meloddan oldin shu yerlarda yashaganmiz deydi ular. Ularni tarixiga qarasangiz. Xullas, Amerikaning ichida lekin ikki fikr kanallarda men ko'raman. Bitta kanal Isroilni urib tursa, bittasi Amerikani qoralab turadi, yana bittasi boyagi Hamasni nima qilib turadi. Mana shunday, ya'ni sog'lom qarash bor bu yerda. Ammo lekin ko'raman, internetda boshqa yoqlarda biz bir tomonlama bo'lib ketyapmiz. Jahongir aka, bilamiz, hozir mana shu Isroil Falastin mojarosi. Sizningcha yechim eshitilmay qolyapti. Sizningcha bu mojarolarni yechimi nimada? Hozir siz masalan diniy peshvolarni to'plab bir fikrga kelishni oldinga surdingiz. Siyosiy tomondan oladigan bo'lsak, sizningcha qaysi yo'l maqbul hozir bu mojaroni hal etish uchun? Endi bu mojaroni ildizidan hal etish kerak. Bu sohani bilgan, shug'ullanganlar doim aytib kelishadiki, agar arablar qurolni tashlasa, mintaqada urush tugaydi. Isroil qurolni tashlasa, mintaqada Isroil tugaydi degan gap bor. Ya'ni o'sha Isroil ham hech qachon istamaydi doim mana shular bilan urush qilib yurishni, chunki qarang, o'sha Isroilga borganlar biladi. 1 million odam har kun o'tib u tomonda ishlab, mardikorlik qilib, boshqa qilib Isroilda ishlab kelib, Falastinda bolalarini boqadi, oilasini yurg'izadi shular. Bularda endi bitta yo'l, mana o'sha 1999 mida yo 2000 mida Clintonning payti, xullas, o'sha paytda Kem Davidda Falastinda lideri Yasir Arafat va Isroilda o'sha paytdagi bosh vazir Ehud Barak shularni chaqirishdi. Ko'p haligi nimalardan keyin, bahslar, tortishuvlardan keyin va 13 sentyabr kuni bular hujjat imzolaydigan edi. Ya'ni bu nimani, Falastin davlatini qurib beramiz. Hamma butun nimalar bilan bir davlatga nima kerak bo'lsa, dunyo jamoatchiligi bo'lib shuni qurib beramiz. Faqat va faqat shart shuki, Quddus 3 dinning mustaqil maydoni bo'lib qolsin. U yerdan yahudiylar ham kelib foydalansin. U yerdan nasroniylar ham, chunki nasroniylar ham u yerda ko'p, ularda ham haqqi bor bunda, va musulmonlar ham har uchchalasining markazi bo'lsin degan narsa edi. Shunga kelishilgan edi, lekin oxirgi eng so'nggi daqiqada Yasir Arafat qo'l qo'ymay chiqib ketdi. Yo'q, Quddus emas, biziki bo'ladi deb. Endi bunaqada bo'lmaydi baribir. Endi dunyo kelishuvdan iborat. Dunyo faqat bosqinchilikdan iborat emas, Isroilning yoki bosib hamma joyda bosib olishidan iborat emas dunyo. Ikki tomon kelishish kerak, uch tomon kerak bo'lsa kelishish kerak. Mayli Quddus o'rtada mustaqil bo'lsin. U yerda arablar ham yashasin. Nasroniylar ham, yahudiylar ham. Nega masalan shuni nima uchun istashmaydi, mana shunga tushunmayman. Baribir ham o'sha mustaqil bo'lsa ham shu odamlar tinchgina yashaydi-ku o'sha yerda. Butun dunyo qurib beraman shu davlatni deyapti. Masalan mana shuni qabul qilish kerak, agar mening nuqtai nazarim bo'lsa. Albatta endi hozir men boshqalarga yoqish uchun gapiradigan bo'lsam, Isroilni bosqinchi, bu bosib olgan falon joylarni bosib olmoqchi, ana unaqa bunaqa ham deyishim mumkin. Ammo lekin yechimni so'rayotganingiz uchun mening nazarimda yechim o'sha. Ya'ni bugun Isroilga chiqib ket, bu yerdan, bu yerlardan chiqib ket desangiz, u ham yechim emas. Hozir endi u yerda shuncha million odam kelib to'planib, o'sha mamlakat qurgan, butun texnika hamma tomondan davlat u yerda endi u. Uni siz u yerda endi yo'q qilolmaysiz.
Bunca halkı da yok kıl olmayısınız. Şunun için keliş gerek. Kelişi umana siyaset, kelişinin en güzel görünüşü. Ana şu, kelişip siyaset kılış gerek şu. Rahman cevaplaringiz uchun endi bevosita O'zbekiston siyosatiga qaytsak, ruxsatingiz bilan shunday savol kelgan, ya'ni bu savolda 3 bo'limlarga iborat. O'zbekistonda info avtokratiya tizimi, lekin nega, menimcha nega bu ahvolga kelib qoldik demoqchi savolni aniqlashtiradigan bo'lsam, Shavkat Mirziyoyev o'zini yaxshi ko'rsatmoqchi ekan, nimaga davlat byudjetidan o'ziga dala hovli qurdirdi? Axir shuni o'rniga davlat iqtisodini ko'tarsa bo'lardi-ku. Shunda xalq o'zi prezidentni qayta saylashda davom etardi. Nega O'zbekistonda islamizatsiya boshlandi? Mana shu savollarga javob bersangiz. Endi albatta har bir rahbar o'zini davrida go'yo o'zini yo'lini o'rnatmoqchi bo'ladi. Ammo lekin Mirziyoyev ham shunday bir fikr bilan boshlagan edi, faqat u o'ylamadiki, uning atrofidagilar hammasi eski rahbarning yo'ldoshlari, eski rahbarning qo'lini ostidagi odamlar, o'zi ham jumladan va xo'p o'zining deylik ichida tug'yonlari bor ekan, istaklari bor ekan, orzulari bor ekan deb qabul ham qillaylik. Ammo lekin boyagi odamlar bilan qanday bu ishni qilish mumkin? U odamlar İşte bu tırtta hamma yoqda rasvo qilding 27 yilda 37 yil voqealarini olib kelding, kallamishlar, qonimda ishting sen, u qilding, bu qilding, hamma podvalga tushib, endi bulbulchada bo'lib sayraysan degan deydi deb atrofda yana ularni olib o'tirsa, unaqada qanday qilib masalan O'zbekiston deylik bir yangi yo'lga chiqishi mumkin. Endi menimcha Mirziyoyevni o'sha eski Karimovni yo'liga to'la-to'kis solib bo'lishdi. Ya'ni hozir Moskva qayoqqa qarab ketsa, O'zbekiston o'sha yoqqa qarab ketaveradi. Moskvada qanaqangi siyosat yurg'izilsa, O'zbekistonda ham shunday siyosat yurg'izilaveradi. Endi har holda boyagi Moskva nimani talab qilsa, qadam-baqadam o'shanga qarab borilaveradi. Bunda endi afg'on nimasi ham fenomeni ham hozir endi kelajakda rol o'ynashi mumkin. Endi O'zbekistonda boyagi islamizatsiya deganingizni endi u qadar menimcha O'zbekistonda hali islomga to'la erkinlik berilgan emas. Masalan, Amerikadagicha emasda. Amerikada masalan juda ham erkin bular, har qanaqa guruhlari bor, har qanaqa jamoalari bor, tariqatlari bor, boshqasi bor, boshqasi bor, hammasi yuribdi va o'zgarmas qonun bor, konstitutsiya bor, ya'ni din davlatdan ajratilgan. Buni vaqtida o'sha Thomas Jefferson shuni shunday ajratgan, shu davom etib kelyapti. Bugun ham O'zbekistonda o'sha xalq, jamiyat menimcha nima istasa shuni qilish kerak. Ammo lekin nima istasa degan gap savol ostida qolyapti-da, xalqning istagi hech qayerda amalga oshmayapti. Xalqning istagi bilan hech kim hisob-kitob qilmayapti. Hamma tepadagilar o'zi xohlagancha ish qilyapti. Ha, saylovda bizga dindorlar kerak degan bir tushuncha aytilgan tepada. Shu dindordan, dindorlik nimasidan foydalanishimiz kerak. Xalqning safarbar qilishdi eng yaxshi yo'li shu deyilgan. Hozir menimcha mana shunga urg'u berilyapti. Saylovdan keyin osongina yana tortib olinishi mumkin. Fikrlaringizda albatta jon bor. Lekin O'zbekistonda biz endi yashayapmiz, real vaziyatni oladigan bo'lsak, chindan ham islomizatsiya juda ham kuchayib ketgan va hatto hamma sohaga kirib kelyapti deb bemalol ayta olamiz. Qandaydir sekularizm qandaydir ma'noda pasayganmi desak ham bo'ladi. Endi keyingi savol kiritaveraylik, chunki bu chindan ham juda katta mavzu. Nimaga oltin ham tashqi qarz ham teskari o'zgaryapti? Ya'ni birinchisi kamayib, ikkinchisi ortyapti. Oltinlar qayerga ketyapti? Fonan zavodining kelajagi bormi yoki GM'dek monopoliya bo'ladimi? Elektr mashinalar haqida bo'layotgan o'zgarishlarga fikringiz qanday? Bu Mirziyoyevga beriladigan savol ekanda o'zi aslida. Oltinlar masalasi. Endi javob ola olmaganimiz
uchun sizga beryapman masalan. Xo'p. Endi oltinlar kamayotgani sababi chetga ko'p sotilyapti. Endi o'sha sotilyaptini ham aniq bir shaffof emas. Menimcha o'sha boyagi katta-katta korrupsionerlar sotilyapti deb hujjatlashtirib ham o'zlari olib ketib joylayotgan bo'lishi mumkin. Chunki shaffoflik bo'lmagandan keyin har narsani hayol qilib, har narsani tushunishingiz mumkin-da, bunga haqqingiz bor. Agar shunday bo'lmaganda ular e'lon qilish kerak, aytish kerakki, 20 tonna oltinni masalan, mana shu mamlakatlarga sotdik. Bozorda narxi shuncha edi, biz mana shunchadan sotdik. Angliyani falon bankiga, Bangladeshni falon bankiga, mana bu yerga degan, butun dunyoda bu qabul qilingan narsa, hamma mamlakatlarda ochiq, kim qayerga qancha sotadi. O'zbekistonda endi 20 tonna oltinni sotadi-da 50 milliard dollarga, lekin qayerga, kimga, nima uchunligini hech kim bilmaydi. Mana bu korrupsiyaning eng yaxshi ko'rinishi bu. Bu yerda juda qaysi sohani olsangiz ham korrupsiya mana shunday ishlaydi. Go'yoki umumiy bir narsa aytiladi-da, lekin tagida hamma narsa boshqa bo'lib ketadi. City quramiz deydi-da, u cityga necha milliard dollar ketadi. U boshqa narsa. Yana uylarni sotishadi, u pul keladi, u boshqa narsa. Shuning uchun mana shaffoflik bo'lmaganini oqibati deb bilaman bu nimani. Qarzlarning ko'payayotgani, ba'zilar aytadiki, sizlar deydi, iqtisodni i harfini ham bilmaysizlar. Masalan, Amerika xalqida har bir odamni yelkasida 30 ming dollardan qarzi bor. Mamlakat qarzini taqsimlab chiqsak har bir odamga yoki boshqa mamlakatlarda ham butun dunyoning misol uchun qarzi falon trillion qarz bor. Shunday ekan O'zbekistondagi hali boyagi qarz olish chizig'iga ham yetmagan, ozgina dedi. Men bunga qo'shilmayman. Sababi O'zbekistonning qarzi nihoyatda katta. Nimaga bu boshqa mamlakatlarda katta qarzlar ishlaydi? Ularda iqtisod qonunni ustiga qurilgan. Siyosat ham shu bilan yonma-yon yuradi. Ya'ni ularda istagan paytda to'lash qobiliyati bor va istagan paytda o'sha to'lashning kechiktirish qobiliyati yoki boshqa mamlakatlarga sotish, boshqa juda ham ko'p demokratik davlatlarda buni yo'llari ko'p. Ammo lekin O'zbekistonda yo'q, bu bitta odamga bog'liq bo'lgan joy. U yerda siz bilmay qolasiz, bu qarz ertaga nima bo'ladi? Ana shuni tashvishli joyi mana shunda, bilmay qolasiz ertaga. Masalan, Qirg'iziston bilan O'zbekiston o'rtasida chegaralarni aniqlashtirish bo'yicha kelishuvlar bo'ldi. Prezidentlar uchrashdi, keyin ichki ishlar vazirlari va bosh vazirlar uchrashib, kelishib hujjat qabul qilishdi. Lekin O'zbekiston, o'zbek xalqi hech narsani bilgan emas. Biz faqat bilganimiz Qirg'izistonni prezidenti ozodlikka bergan intervyudan bilib qoldikki, necha ming gektar yer Qirg'izistonga berilibdi, qaysi bir suvomborni qancha qismi berilibdi, falon. Mana tashvishli tomoni mana shunda. U katta qarzi bo'lgan mamlakatlarda bunday hol bo'lmaydi. Ular albatta va albatta qonuniy hisob-kitob qilib, xalq bilan maslahat qilib ko'radilar. Bizdagi tashvishli joyi ertaga misol uchun Xitoy aytsaki, bo'ldi, 15 kunda bersang berding, bermasang mana bunday shartlar deb qo'yib tashlasa yoki falon joyda biz temir yo'l o'tkazmoqchimiz, shu yo'lni berasan, shu bilan bu qarzingni yopamiz deyishi mumkin, mana shunday kelishi mumkin. Mana tashvishli tomoni mana shu. Agarki O'zbekiston demokratik davlat bo'lsa edi, butun qonunlar ishlaydigan, konstitutsiya ishlaydigan davlat bo'lsa, bu qarz hech narsa. Ammo lekin bugungi O'zbekiston uchun bu qarz juda ham ko'p. Mana shu. O'zbekistonda jurnalistlar ham o'zini ishini qilganda edi, bu darajada sharmanda bo'lib Qozog'istonda ishda o'tirmasdi Qirg'izistonda. Ayni va alaykum assalom. O'zbekistonda mana bitta jurnalist o'zini ishini qilyapti. Abduqodir degan. Ovozingizdan tanidim, ko'rdingizmi? Hmm.
Bemalol savolingiz bo'lsa. Yo, intervyu qilamiz dedim. Bo'lsa, xudo xolasa, savollar ko'p. Mayli, mayli, bemalol. Intervyu qilamiz. Hozir kirib qarasam, gap aytgan ekan. Oldin biz bu odam qo'lida qoldik. Bemalol, marhamat savollar. Keyingi savol bersam bo'ladimi? Ha, bemalol. Jahongir aka, o'zingiz bilamiz, ba'zi siyosatda muxolifatning o'rni juda yuqori, ayniqsa so'nggi yillarda muxolifatlarni faoliyatiga e'tibor ham qandaydir ma'noda kuchaydi. Savolim aynan shu bilan bog'liq. Nimaga muxolifatdagilar ham bir-biri bilan urushib yotibdi? Nima uchun namoyishlarga qarshisiz? Axir namoyishlar muxolifatning asosiy kuchi emasmi degan savol kelgan. Endi bu butun dunyo tarixiga qarasangiz ham, hamma vaqt boyagi siyosatning ichida u tomon bu tomon bilan kelishmay yurishi mumkin. Chunki agar o'rtada aniq bir g'oya bo'lmasa, agar aniq bir g'oyaning atrofiga birlashish bo'lmasa, mayda-chuydalardan kelishmovchiliklar kelib chiqaveradi. Ammo lekin shuning uchun ham biz aytamizki, partiya tuziladigan bo'lsa, bir yaxshi g'oyani ushlash kerakki, odamlar o'sha g'oyaga talpinsinlar. Boyagi bir-biriga yoki boshqa rahbarlarga emas. O'sha g'oyani ushlasalar, birlik bo'ladi. Shuni mana biz 30 yil muxolifatni birlashtiramiz deb harakat qilganmiz. 30 yil. Hech qanaqa natija bermagan. Demakki, bu natija bermaydi. Keyinchalik ko'rdikki, boshqa mamlakatlar tarixini o'rgandik, boshqalarni o'rgandik. Demak, mana shunday bo'ladi. İkkita aqlli odam hech qachon bir joyga nima qilmaydi, ikki qo'chqorni boshi bir qozonda qaynamaydi deganda, ikkalasi ikkita partiya tuzaman deydi. Tuzsin. Ammo lekin o'sha g'arbda qabul qilingan tamoyil ular bir-biriga dushman bo'lib qolmaydi, bir-birini o'ldiradigan dushman bo'lib qolmaydi, bir-biri bilan gaplashib ketmaydigan dushman bo'lib qolmaydi. Yana do'stlikni davom ettirib o'sha maqsad yo'lda ketishaveradi. Bizda-chi? Bizda juda yomon. Biz qattiq og'riqli olamiz gaplarni. Azaldan shunday. Ozgina shaxsiy bir holatimizga tegib ketsa, masalan, deylik, bir odamni soch to'kilgan bo'lsa, agar gapni aylantirib kelib tarixdagi bir kal odamni bir gapini aytsangiz, odam sizdan bir umrga xafa bo'lib ketadi. Ha, deydi, bu meni shaxsimga tegdi deydi. Yoki boshqa masalalarda ham shunday. Bizda shu mentalitetimizda mana shu narsa juda kuchli, o'zimizga, ya'ni o'z qobig'imizga o'ralib qolganligimiz sabab bo'lgan. Shu tanqidni ko'tara olmasligimizni ham boisi shunda. Ilgari birovni birov tanqid qilsa, shu odam jamiyat berun qilingan odam hisoblanardi-da. Mana shu narsa hozirgacha ham kelyapti. Kimnidir tanqid qilsangiz, hamma ha, shu odam demakki shunga loyiq, agar yaxshi bo'lganda hech bo'lmasa bu odam haqida indalmas edi. Shuncha gap aytilibdimi, demakki bir gap bor degan o'yni qilamiz. Mana shu narsa juda ham noto'g'ri. Ana birlashmaslik mana shundan. Lekin g'oya bo'lsa, g'oyani atrofida har qanday qarama-qarshi odamlar birlashishi mumkin. Nazariyasi shu. Alo? Alo? Savollar bo'lmasa, yana bir savol beraylik. Bemalol. Jahongir aka, Turkiya haqida bitta savol bermoqchi edim. Bu tarixchi, mustaqil tarixchi sifatida. Mustafa Kamol Atatürk haqida juda ko'p qarama-qarshi fikrlar bor-da bizning jamiyatda ham. Asosan mana dindorlarimiz juda ham salbiy fikr bildiradi. Mana shu masalada meni ham boshim qotgan. Shu siz qanday fikr berasiz shu tarixiy shaxs haqida? Rahmat javob uchun. Bugun endi dindorlarga aytish kerakki, masalan, siz Erdo'g'ondan ham yaxshiroq dindormisiz? Siz Turkiyadagi shuncha diniy liderlardan ham yaxshiroq dindormisizki, Otaturkka qarshisiz? Nega, misol uchun, mana diniy lider Erdo'g'on har yili borib Otaturkning mavzoleyiga gul qo'yadi?
Nega unga uni hurmatini joyiga qo'yadi degan narsani bilan javob berish mumkin. Lekin tarixga qaralsa, ikkita Otaturk bordi. Ya'ni birinchisi o'sha Antanta bilan jang qilib Usmonli bo'lib jangga kirib, Turkiya bo'lib jangdan chiqqan mamlakatning rahbari generali Otaturk bor. Bu o'sha askarlarni oldida turib jang qilgan Otaturk bor. Turkiyani saqlab qolgan Otaturk bor. Ya'ni Turkiyada o'sha bir demokratik davlat quraman degan va mana shu nuqtai nazardan dindorlar bilan ko'p kelishmagan. Ya'ni Usmonli davlati bilan xalifalik yo'nalishida bo'lgan va ko'p qattiq kelishmovchiliklar bo'lgan o'sha paytda, lekin ba'zi diniy guruhlar unga qo'shilgan, ba'zi qo'shilmaganlarni u qatag'on qilgan. Haqiqatan qatag'on qilgan nimalari ham bor uni. O'sha bir tomonda xatolari bor Otaturk, bir tomonda qahramonliklari bor Otaturk. Mana shunday qarash kerak u tarixga. Doim masalan bugun mening manfaatim nuqtai nazardan qarab bo'lmaydi. Tarixga shu adil qarash kerak. Bori bor, yo'g'i yo'q. Ammo lekin shu Otaturk nomi bilan bugungi Turkiya davlati bog'liq va u Otaturk bo'lmaganda balki Turkiya davlati bo'lmas edi bugun. Buni ham hisobga olish kerak. Lekin masalan o'sha paytda dindorlarni deylik qo'g'in qilgan bo'lsa, boshqa qilgan bo'lsa, bugunga kelib Turkiya dunyoda mana islomni odamlarga emin erkin bo'yish berish bo'yicha eng oldinda turibdi. Mana shunday. Eshityapsizlarmi? Rahmat, Jahongir aka. Qolgan savol bo'lsa bering. Ha, hozir sizga Zafar Bekshodajonov savolga muhtoj. Zafar aka, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum, Jahongir. Va alaykum assalom. Yaxshi bo'lsangiz, ulkan hayotlaringiz bilan. Rahmat, rahmat sizga ham. Jahongir aka, biz mustaqillik davri deputatlarini videolar orqali o'sha Shukrullo Mirsaidov bo'ladi, Shohruz Jumanov, Ro'zmurodov yoki o'zingiz boshqa-boshqa deputatlar juda ham sanoqli. NTRK bu o'sha davrdagi videolarni oshkor qilmasa ham kerak, agar o'chirib yubormagan bo'lsa ham. Men savolim shundan iboratki, o'sha davrda misol uchun nutqlarini juda ham ko'p ko'rganimda, qayta-qayta misol uchun o'sha 70 nutqlar aynan deputatlarni ko'radigan bo'lsa, har sohadan bo'lgan, ayniqsa o'sha mavjud deputatlar ancha liberal qarashdagi, umuman demokratik qarashdagi insonlar bo'lganda, ularni yo'qotish qanaqa usulda bo'lgan, misol uchun boshlanishidan nimalar bo'lgan, qanday bir boshlanish tarziklar nimalardan boshlangan, xalqni indamasligi qo'rqiganmi yoki boshqami? Chunki men sessiyada nima deputatlar desa, to'g'risi o'sha ko'rgan deputatlarim ko'z oldimga keladi. Parlament bugun ham yozdim, shunchaki o'rnini boshqa, yana o'ziga o'xshaganlarga bo'shatib beradigan makonga aylangan. Aslida parlament desa butunlay mamlakat taqdiri o'zgarib ketadigan bir parlament saylovlari bir protsess tushunilishi kerakda. Shunga fikringiz qanaqa? Fikrim to'g'ri. Qarayman, endi bilasizmi, o'sha paytda saylov avvalo osongina bo'lgan emas. O'shanda ham kommunistik partiya o'zini ro'yxatini qilgan va mana shuncha odam bizdan o'tadi degan. Bugungacha ko'p taniqli o'sha paytdagi deputatlarning ko'plari ham o'sha kommunistik partiyaning ro'yxatidan o'tgan. Mana-man degan shoirlar, yozuvchilar, hatto ba'zi bir muxolifat liderlari ham kommunistik partiyaning ro'yxatidan deputat bo'lgan. Lekin bir qism o'rindi,
alternatif yol bilan qo'yib beraylik degan Moskvaning talabi shunday edi u paytda. Gorbachevning talabi saylovlarni erkin qilinglar degan. Mana shunda bir 22 ta deputat katta jangu jadallardan yutib chiqqan. Xalq ularni qo'llagan, boshqa bo'lgan, bor yo'g'i 22 ta. Ya'ni 500 ta deputat bor u yerda, bilasizmi? Hamma shu paytdagi raislar, kolxoz raislari, savxoz direktorlari, boshqa-boshqa rahbarlar hammasi nima edi? Deputat edi. Ammo lekin shu 22 ta deputat baribir o'sha paytda parlamentda katta bir to'lqinni yaratdi. Ya'ni suvni u tomondan bu tomonga harakatlantirgan shu 22 ta deputat bo'ldi o'shanda. Endi albatta o'sha men doim o'ylaymanki, biz o'sha kezlarda ham qo'ydik shu masalani, ammo ko'pchilik qo'llamadi bizni. Shu parlamentar sistemadan o'tishimiz kerak biz. Ya'ni O'rta Osiyoda bir marta bo'lsa ham mayli qiyin bo'ladi, boshqa bo'ladi, lekin kamchiliklarimizni bir-birimizga aytishimiz va bir-birimizni to'g'ri tushunishimiz, bahsni madaniyatli qilishimiz va o'sha oliy maqsad yo'lida bahs qilishimiz deb tushunish uchun ham bizga bir parlamentar rejim kerak. Yakka hokimlik emas. Agar shu bir 60 yil, 70 yil shu rejimdan o'tsak, ana undan keyin qanaqangi rejim kelsa ham xalq baribir aliga o'zini haqqini talab qiladi. Mana Turkiyada ham 70 yil demokratik boshqaruv bo'ldi. Ana undan keyin Erdo'g'on keldi, baribir odamlar o'sha demokratik unsurlarni saqlab qoldilar. O'zbekistonda ham mana shunday bo'lish kerak, o'sha parlamentar bir tizimga kelishimiz kerak. Endi bu juda ham afsona bo'lib qoldi hozirga kelib. Bu yakka hokimlar hech qachon joyini bo'shatib bermaydi. Ammo lekin prezident ham shu yakka hokim bo'lgan taqdirda ham o'zini ishini osonlashtirish uchun bo'lsa ham erkin saylov qilib faol odamlarni olib kelsa parlamentga, ular bahs qilib, boshqa qilib qonunlarni hammasini qaytadan yaratsa prezident o'ziga ham oson. Hukumatga ham hammasiga oson bo'ladi. Ammo lekin bizda hali shuni tushunish darajasi juda past. Ya'ni bitta odam tursa-da, shu bitta odam aytib tursa, hamma narsa to'g'ri, chunki bu narsa bizni oilamizdan boshlab keladi, bolalikdan keladi. Bolamizga sen o'tir ahmoqona qo'shilma siyosatga deymiz, va holanki oilani xalqi o'sha bolalarimiz. Uni biz chetga surib qo'yamiz. Juda gapimiz bo'lsa, xotin bilan gaplashiladi-da, boshqa bilan gaplashilmaydi. Mana shu narsa bizda hukumat darajasigacha yetib borgan. Keyin boyagi qudandachilik, qarindosh urug'chilik, boshqa-boshqalar ham bu ham bizni zihniyatimizda nihoyatda kuchli. O'sha boyagi bitta odam keldimi, hamma qarindoshlar, boshqalar shuni atrofida to'planish kerak, u odam shularga yaxshilik qilish kerak. Mana shunaqa, xullas, zihniyatimizni ham biz ancha tahlil qilishimiz kerak boyagi parlamentarizmga talablar qo'yishdan oldin. Va lekin o'sha parlamentarizmdan o'tmasdan turib, O'zbekiston bir demokratik parlamentar boshqaruvdan o'tmasdan turib demokratiyaga o'tish juda qiyin bo'ladi. Nihoyatda qiyin bo'ladi. Uning uchun bir nima deydi, fidoyi odam kerakki, o'zini o'zi shu yo'lda fido qiladigan odam kerak. Masalan, Mirziyoyevdan kutgan edik, lekin baribir u ham shunday bo'lmadi. Ertaga har qanday demokrat odamni olib borib qo'ysangiz ham u yerda shunday tayyorlashadiki, bu parlamentga o'rin bermaydi bu. Demakki, yana qaytamiz o'z suhbatimizning boshiga, mustaqil partiyalarga. Mustaqil partiyalar tuzilib, ana ular parlamentga kirsa, ana ular konstitutsiyani qaytadan yozsa, ana ular hukumatni hukumat sifatida joyida qo'yib qo'ysa, parlamentni joyida qo'yib qo'ysa, o'shandan keyin deylik bir huquqiy davlatga qarab boramiz. Shu qadar. Ayo, bo'ldi, rahmat. O'zim uchun kerakli ma'lumotlar oldim. Rahmat, charchamanglar. Sog' bo'ling. Mening savolim qo'shimcha savolim agar mumkin bo'lsa.
Bemalol. Bandir akan. Labbay. Siz aytyapsiz, demokratik yo'l juda qiyin, og'ir kechadi deyapsiz. Bu gapingizga 100% qo'shilaman. Agar revolyutsiya qilsak, inqilob qilsak, qanday bo'ladi? Endi bilasizmi? Osha bu shu tizimni tartibi bilan qo'porib tashlab boshqatdan qandaydir inqilob qilsak. Endi Akino Group. Mening shaxsiy fikrda savol. Shaxsiy qarashim bor bu masalada. Ya'ni men umumiy bir siyosiy qarashni aytmaymanda, shaxsiy qarashim. Ilgari inqiloblar tufayli jamiyatlarda katta o'zgarishlar bo'lgan. Ammo keyingi paytlarda xalqning ko'cha inqiloblari tufayli katta o'zgarishlar bo'layotganda hokimiyatni baribir boyagi intriganlar olib qo'ygan. Ya'ni o'sha yerlarda baribir yo harbiylarni qo'liga o'tib ketdi, generallarni qo'liga yoki boshqa bir oligarxlarni qo'liga o'tib ketdi. Mana shunaqa, ya'ni inqilob qilganda hozirgi sharoitda hokimiyatga egalik qiladiganlar juda ham ko'p chiqib qoladi. Mana shuning uchun men aytaman, inqilob qilganda xalqqa jabr bo'ladi. Ular kaltak yedi, surgun bo'ladi, o'ladi, otiladi, boshqa bo'ladi, ammo lekin boyagi bir guruh puldorlar yoki harbiylar yoki boshqalar hokimiyatni egallab oladi. Mana shu narsa bor. Shuning uchun men aytayapmanki, meni shaxsiy fikrim bu evolyutsion. Ba'zilar aytadi, inqilob tufayli mana Gurjistonda ham evolyutsion bo'ldi. Inqilob bo'lgan emas u yerda ham aslida. Ko'cha inqilob bo'lgan emas, u parlament inqilob bo'ldi. Sababi Shevardnadzeni o'zi Saakashvilini ishga olib kelgan, Saakashvili Shevardnadzeni adliya vaziri edi. U o'zi partiya tuzdi va shu partiyasi bilan oldi. Ya'ni u ham ko'cha inqilob bilan olgan emas. Ya'ni ag'darib tashlash mana shunday bo'ldi O'zbekistonda ham. Mana shunday partiya yo'li bilan ag'darish mumkin. Kelajakda deylik partiyalar tuzish kerak. Bir qancha partiyalar bo'lsa, ana adliya vaziri o'zi bitta partiya tuzsin. Yana boshqalar bu partiyalarga yo'l bersin, boshqasiga yo'l bersin. Mana shundagina o'zgarish bo'ladi, o'sha demokratiya tezlashadi o'shanda. Bo'lmasa qiyin kechadi. Men qarashim mana shunday. Jahongir aka, o'sha partiyalar haqida gap ketganda, mana shunday partiya tuzmoqchi bo'lgan yosh bir nima desa bo'ladi, faol yigitimiz shunday savol bergan. Ularni balkim ular haqida eshitgandirsiz, Shabohir Omonulloh degan. Agar boshqalar qarshilik qilmasa, men mana shu yigitni savolni o'qib berardim. Siyosiy faol yoshlarga qanday maslahat berasiz? Siyosiy faol yoshlar faqat O'zbekistondan tashqarida ham bormi? Va ikkinchi savoli, revolyutsiyami yoki evolyutsiya? O'zbekistonning holatida qay biri maqbulroq? Aynan nima uchun menimcha bu savolga yetarli javob berdingiz? Va siyosiy faol yoshlarga o'z tavsiyalaringizni, maslahatlaringizni bersangiz, maqsadga muvofiq bo'lsa kerak. Shu oldingiz og'zakka savol bergan yigit Javohir deb o'ylagandim men. Ovozi o'sha yigitga o'xshar ekan, juda men hurmat qilaman bu yigitni. Doim nimalarni kuzatib boraman, juda talantli. Kelajagimizni shunday yigitlarda ko'raman. Siyosiy faol yigitlar bor, chetda ham bor, mamlakatni ichida ham bor. Agar u siyosiy faol yigitlar bo'lmaganda, mana shunday guruhlar bo'lmas edi. Turli tuman mana blogerlar yetishib chiqmas edi. Shu narsalarni o'zi allaqachon yuqorida aytganimdek, o'sha siyosiy faollikda oz bo'lsa ham oshiryapti odamlar, o'zining haq huquqlarini ko'ryaptilar, lekin kam, juda kam. Mana ko'ryapsiz, Moskvada ko'rdik Ali Karimovni haykalini poyiga borib janjal qilganlarni, yoki deylik hali O'zbekistonning ichida ham ancha va ancha bor dodachilar degan gap, lekin ularda ham ayb yo'q, chunki 30 yil mana shunday deb uqtirib kelishdi. Bugunga kelib endi Gitler bilan Leninni kimligini ajratolmay o'tiribdi. Ammo lekin biroz bo'lsa ham o'sha ilgarigi paytda ozgina yaxshiroq o'qigan bolalar tezda o'zlarini dunyoga moslab oldilar. Chunki ularda o'sha chip, kompyuter chipini
almashtiradigan, miyadagi chipni almashtiradigan imkoniyatlar juda ham ko'p. Boyagi nimani COVID vaksinasiga o'xshagan yetishmovchilik emas. Hamma yoqda chip tulib ketgan. Hamma ijtimoiy tarmoqlar mana qarang, Facebookdan tortib YouTubegacha, TikTokdan to boshqasigacha juda ko'pda endi. Mana shularga kirgan odamlar haqiqatni tezda ajratib olayaptilar. Umuman chetga chiqqanlarda bolalari ham hozir mana ko'p joylarda o'qiyapti. Kelgusida endi holda bularni foydasi bo'ladi, lekin bitta meni o'ylantiradigan tomoni shundaki, ba'zan chetda o'qib ketgan bolalarning ayrimlari borib turib juda tez mahalliy korrupsion sharoitga moslashib qolganlari ham bor. Ularni ham ko'rayapmiz. Va ikkinchi ko'rayotganimiz siyosiy faol yigit-qizlardan borib u yerda ishlay olmasdan 2-3 oyda qaytib kelayotganlari ham bor. Xullas, ham u tomondan ham bu tomondan mana shunday bir o'sish bor deyish mumkin. Ya'ni qoloqlikka tomon ham o'sish bor, yaxshilikka tomon ham o'sish bor. Bu qadar. Sizga savollarga ham o'tsak bo'ladi. To'lqin aka Ahmedov, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jahongir aka, o'tgan hayit ayyomlari bilan barcha guruhdagilarni ham tabriklayman. Savolim bir ham savol ham bir javob tariqasida edi. Birinchi javob sifatida bu yuqorida berilgan Mustafa Kamol Atatürk to'g'risidagi savolga bir qo'shimcha qilmoqchi edim. Ishlayaptimi? Ishlayapti. Mustafa Kamol Atatürk'ni mana shu ham milliy ozodlik harakati ham Atatürk inqiloblarini amalga oshirgan bir shaxs sifatida eslashadi va uni o'sha dindorlarga qarshi o'ta keskin munosabati bu o'sha vaqtda davlatchilikni saqlab qolish va o'ta sekulyar, ya'ni o'ta dunyoviy bir davlat, ya'ni yangi bir davlat tashkil etish harakatlari bilan demak, o'sha chambarchas bog'langanligi sababli hozirgi kunda Turkiyadagi o'sha diniy kesimlar, ya'ni turklar o'zlari ularni yobazlar deb atashadi. Buni menimcha yaxshi bilasiz. O'sha yobazlarning demak, o'sha katta qismi Atatürk'ni la'natlab kelishadi ba'zi bir demak o'sha masalalarda, lekin Turkiyada o'sha dunyoviy kesimlar va hatto diniy dunyoviy ikkala o'sha jihatlarni birlashtirgan kesimlar, masalan o'sha Erdo'g'on va Erdo'g'on boshchiligidagi Adolat va taraqqiyot partiyasi tarafdorlari va boshqa juda ko'plab kesimlarda Atatürk haqiqiy demak o'sha qahramon sifatida hozirgacha e'tirof etilib, hurmat qilinib kelinmoqda. Bu qo'shimcha anaqam edi, javobim edi. Albatta, o'zimni shaxsiy demak shu subyektiv fikrlarimni ham demak shu ilova qilishga harakat qildim. Ayni fikr ekan fikrim. Bevosita savolga o'tadigan bo'lsak, masalan, men o'zim tarixchiman. Mutaxassisligim, ixtisosligim bo'yicha tarixchiman va mana shu 80-chi yillar, ya'ni qayta qurish davri, oshkoralik davri bo'yicha juda ko'plab materiallar bilan, arxiv materiallari bilan demak shu tanishganimda menda shunday bir xulosa paydo bo'lganki, Jahongir aka, mana shu 1990 yilda saylangan parlamentdagi demokratik kesimlar, ya'ni siz va sizning demak o'sha dunyoqarashingizdagi deputatlar, bu endi men aytishim mumkin Muhammad Solih, Karim Bahriyev, Abdulkarim Bahriyev va yana bir qancha mana yuqorida aytib o'tildi o'sha shaxslarning ismlari, ularni demak o'sha parlamentga kelishi bevosita endi men o'zimni subyektiv xulosam bo'yicha bu o'sha Sovet ittifoqida boshlangan oshkoralik va qayta qurish siyosatini natijasi, ya'ni o'shani shamolini Markaziy Osiyoga yetib kelgan qismini bir natijasi deb o'ylayman. Agar biz Sovet ittifoqini markaziga nisbatan yaqinroq bo'lganimizda balki o'zgarishlar bundan-da kengroq miqyosda amalga oshgan bo'lardi. Va shu yerda shunday bir savol kelib chiqadiki, Jahongir aka, mana shu bizni mana yuqoridagi bir savolda ham aytib o'tdingiz, o'sha Shavkat Mirziyoyevni Moskvaga orientatsiyasi o'sha ko'proq namoyon bo'layotganligi to'g'risida fikr bildirdingiz.
Belki bizdagi keyingi o'sha o'zgarishlarni, ya'ni mana shu siyosiy faol yoshlar kutayotgan yoki o'sha aholini o'sha siyosiy ijtimoiy jihatdan faol qismi kutayotgan siyosiy o'zgarishlarni ham bo'lishi bevosita Moskvada sodir bo'ladigan o'zgarishlar bilan bog'liqdir. Bu haqda fikringizni bilmoqchi edim. Rahmat. Yashang. O'sha birinchi masalada ham fikrimiz juda ham yaqin ekan bir-biriga. Mikrofonni so'rasiz, o'rtada turgan mikrofonni. Mikrofon bekilib qoldi. Ha, mana. Eshitilyaptimi endi? Eshitilyapti. Ha. Birinchi savolda ham hamohang fikrlar ekan, fikrimiz yaqin ekan. İkinci savolda ham menimcha fikrimiz ancha yaqin bir-biriga. Endi mening shaxsiy fikrim shundayki, haqiqatan ham o'sha Rossiyada o'zgarishlar bo'lsa, bizda o'zgarishlar bo'ladi. Men ham mana shu fikrdaman. Rossiya katta o'zgarishlarning bo'sag'asida turibdi. Juda qattiq bosim qilinyapti xalqqa, ammo lekin Putin ham abadiy emas. Shuning uchun ham katta o'zgarishlar baribir biz o'zgarishlar deganda odamlar ertaga indinga deb tushunadi-da. Siyosatda endi katta o'zgarishlar darhol bo'lmaydi, ammo lekin shu katta o'zgarishlarni bo'sag'asida Rossiyada o'zgarish bo'lsa, bizda ham bo'ladi. Gap ana shu bo'ladiga tayyorgarlikda. O'sha paytda, demak, bugun hozir mana shunday partiyalar tuzilib borilaversa, o'sha paytda O'zbekiston ham juda tez osongina transformatsiya qilishi mumkin o'zini. Masalan, o'sha qayta qurish yillarida mana siz aytayapsiz, biz uzoqda bo'lganligimiz uchun yetib kelmadi, deyapsiz, ammo lekin yetib keldi. Boltiq bo'yi respublikalariga yetgan darajasida yetib keldi, lekin bizni zihniyatimizdagi boyagi eski nima borda, ming yillardan buyon o'sha rahbarlarga, bitta odamga bo'ysunish, mana shu narsalar bo'lganligi uchun ham o'sha paytda ko'p narsaga erisha olmadik. Masalan, mana siz Muhammad Solih dedingiz, hatto Muhammad Solihni o'zi ham kommunistik partiyaning ro'yxatidan deputat bo'lgan. Erkin Vohidov ham, misol uchun, Sherali Jo'rayev va boshqalar hammasi o'sha paytda baribir kommunistik partiya desa katta bir narsa edi-da. Hisob-kitob qilinadigan shunaqangi nima edi. Bizda demoqchi bo'lgan narsam shuki, o'sha paytda SSRda bo'lgan mana shunday katta o'zgarishlarni eshelon qilib tortib O'zbekistonda ham keng yoyadigan lokomotiv yo'q edi. Mana bugun ham hali ham o'shanaqangi lokomotiv yo'q O'zbekistonda ichida. Deylik, ertaga keskin o'zgarishlar bo'lib ketsa, demokratik o'zgarishlarni kimlar boshqaradi, kimlar olib keladi, kimlar joriy etadi? Mana bu narsani o'ylayotgan odamlar yo'q bugun ham. Shuning uchun ertaga o'zgarish bo'lsa Moskvada, O'zbekistonda shu narsa davom etaveradi. Qachonki Moskva talab qila boshlasa, undan keyin boyagi rahbarlaringiz o'shanda ha bo'ldi, biz ham o'zgarishimiz kerak ekan deydi. Ana shuning uchun ham bugun yangi partiyalarning roli nihoyatda katta. Ular kelajakda asos bo'lib turish kerak, soya hukumatlar bo'lish kerak. O'sha demokratni yoyaman desa, demokratlar misol uchun hozir qanday bir-birini hatto tanimaydi, bir-birini bilmaydi. Bu tosh ot desa unga otadi, u ot desa bunga otadi. Vaholanki fikri bitta, g'oyasi bitta, hammasi bitta, bir-birini so'kib, mashina janjal qilib yuraveradi. Buni o'rniga o'sha asosni yaratish kerak. 5 yil ketarmi, 4 yilmi, 3 yilmi, boshqami? Hamma bilish kerak, mana shunday liderlarimiz bor. Ertaga o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, biz shuni darhol qabul qilib keta olamiz deydigan holatda bo'lishimiz kerak. Bu qadar. Alo? Yana uzilib qolmadimi?
Demek üzülüp kaldı. Demek beni işletken bu işleriniz. Katta rahmat. Savallar için. Hamasiga sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Savollarni qolib ketgani bo'lsa, bemalol mana meni YouTube kanalimda kunora jonli suhbatlar qilyapmiz. İstagan qadar savollaringizga hamasiga javob beraman, imkonim darajasida albatta, bilganim, bilmaganim darajasida. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar, mayli, xayr.